Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'z hayotlarini biz mu'minlarga o'rnak va namuna bo'lib yashab o'tganlar. U zotning aytgan har bir so'zlari, bajargan barcha amallarida olam manfaat mujassam. Abu Zar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga qayerda bo'lsang ham Allohga taqvo qil. Yomonlikka yaxshilikni ergashtir. Bu uni o'chiradi. Odamlarga husnixulq ila muomala qil dedilar. Bismillahirrohmanirrohim. Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhuga Rasul akram alayhi salam qilgan nabaviy nasihatlari aslida barcha siz biz ummatlarga ham qiyomatgacha keladigan islom ummati uchun Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning pirmona nasihatlaridir. Unda Abu Zar G'iforiga qarab, "Ey Abu Zar, sen qayerda bo'lsang ham Alloh taologa taqvo qil. Biror bir xato qilsang, orqasidan yaxshilikni ergashtir" degan ma'nodagi so'zlar. Avvalambor bundan bir haqiqat kelib chiqadi. Inson qayerda bo'lishdan qat'i nazar Alloh taolo o'sha joyda hozir va nozir ekanligini unutmasligi kerak. Chunki Alloh taolo buyuk zot, hay va qoyyumdir. Insonni aqli bavvar qilmaydigan darajada qudratli cheksiz bo'lgan zot. Agar biz iymonimizning zarra miqdorida, agar biror bir sifatida biz o'yga cho'madigan bo'lsak, iymondan ayrilib qolishlik xavfi ham bor. Yaratgan Robbimiz bizga o'ta mehribon zot. Lekin albatta u zotni bizni nazorat qilib turganini, ko'rib turganligini biz anglaydigan bo'lsak, his qiladigan bo'lsak, inson o'zini ancha o'nglab oladi. Hadis shariflarida birida Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam innalloha karimun hayyun. Ya'ni Alloh taolo o'ta karim, oliy janob va o'ta hayolidir. Agar banda Allohga qachon qo'lini ko'tarib duo qilsa, uni quruq qaytarishga hayo qiladi deganlar. Demak, qarang, biz qayerda bo'lishimizdan qat'i nazar doim oliy janob bo'lgan, o'ta hayoli bo'lgan zot bizni nazorat qilib turadi. Agar biz tasavvur qiling, bugun ijtimoiy tarmoqdan foydalanayotgan ayniqsa yoshlarimiz o'sha qo'limizdagi yoki ro'paramizda nigohimizda turgan holatda Alloh taolo bizni ko'rib turganligini his qiladigan bo'lsak, aslo biz yomonlik ko'chasiga yurmaymiz, vaqtimizni zoya ham o'tkazmaymiz. Balkim Alloh taolo buyuk zotni nigohi bizda turganligidan umidvor bo'lamiz va Allohning huzurida turishlikdan qo'rqamiz. Zero Allohga taqvo qilgan bandagina najot topadi. Alloh yaxshi ko'rgan bandalarni sifatlaganda taqvodor bandalarni birinchi bo'lib zikr qiladi. Demak, eng yaxshi ko'riladigan banda bu Allohga hamma joyda taqvo qiladigan zot. Bugun hech kim ko'rmayapti, yolg'izman, bu ijtimoiy tanmoq, parda ortidaman deyish bu eng katta xato. Chunki har bir onda Alloh taolo bizga hozir va nozir. Shu o'rinda bir misol. Junayd Bag'dodiy quddisa siruhini bir shogirdlari bo'lar ekan. U kishi nihoyat yetuk, taqvodor ekan. Ammo qolgan shogirdlarga nisbatan bu kishini mana shu taqvolardan o'zgacha bir muomala, hurmatni bajo keltirar ekanlar. Lekin boshqa shogirdlar esa ustozni bu do'stlarga qilayotgan muomalalardan birozgina ranjib, nimaga bu do'stimizni boshqacha qarash bilan muomala qiladi der ekan. Bir kuni hammalari jamlangan paytda qo'llarga bittadan tovuqni berib, mana shu tovuqni hech kim ko'rmaydigan, hech kim yo'q joyda so'yib kelinglar deb buyuribdilar. Hammalari chiqib ketib, ma'lum bir fursatdan keyin qo'llardagi o'sha jonliqni so'yib ketdilar. Ammo ha deganda o'sha yaxshi ko'rilgan shogird kelavermabdi. Lekin ma'lum bir fursat o'tgandan keyin haligi shogird qo'llardagi tovuqni tirik holatda ko'tarib ketdilar. Bundan boshqa shogirdlar, mana ustoz, siz yoqtiradigan insonning ahvoli shu degan ma'noda qarab turganida ustoz so'radilar. Nega biz aytgan ishni qilmadingiz? Shunda shogird javob berdi. Ustoz, men siz aytgan joyni topolmadim. Alloh hamma joyda hozir va nozir ekan, deb javob qildilar. Shunda qolgan shogirdlar nima uchun bu do'stlarini o'zgacha bir nigoh bilan hurmat qilishliklarini anglab yetganlar. Demak, biz ham aziz yoshlar, aziz muxlislar, Alloh taolo hamma joyda hozir nozir ekanligini bilib, Allohga taqvo qilsak, inshaalloh robbul alamin bu ne'matlardan unumli va to'g'ri foydalangan insonga aylanamiz, najot topuvchi banda qatoriga qo'shilamiz.